hammalaringizga salom. Eng aktiv, eng zo'r podpischigimizdan kelgan anekdot, yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar podpischigimizni. Hammalaringizga rahmat. Afandi urolog doktorga kelib, aytgan, "Doktor, mana asbobim kundan-kunga, yildan-yilga, oydan-oyga mayda bo'lib ketibdi. Bir ko'rib qo'ymasangiz, bo'lmaydi" debdi. Doktor aytdi, "Kabinetga kiring, bitta yechining mani yonimga keling, men ko'rib qo'yaman" debdi. Afandi yechinib doktorning kabinetiga kirsa, doktorning ko'zi katta-katta bo'lib ketdi. "Qanoqa mayda bu asbob" debdi. "Qarang" debdi. "Tatirovka bilan daji yaxshi ko'rgan qizingizning ismini yozib qo'yibsiz-ku, Galya" deb. "Bu asbob mayda emas afandim" desa, afandi yana g'inshitni boshlabdi. "Doktor" debdi. "Bu asbobga meni yaxshi ko'rgan qizimning ismi emas Galya" deb. "Bu yerga Portugaliya deb yozilgan edi" deyarmish. 241-yilga urush qilgan boboy ustalchaga chiqib, ko'rishib, chaqchaq qilib, eski vaqtlarni eslab o'tirgan ekan. Bitta boboy aytgan ekan, "Bilasanmi, do'stim" debdi. "O'sha payt urushga borgan paytlarimiz avqotga tabletka qo'shib beraydi, bilasanmi" debdi. "Qizlarga chopmasligimiz uchun" debdi. Ikkinchisi aytdi, "Ha, do'stim, ko'p beraydilar o'sha tabletkadan qizlarga chopmasligimiz uchun" desa, keyin birinchisi aytgan ekan, "Do'stim, bilasanmi, o'sha tabletkalar endi ta'sir qilyapti, menimcha bizaga" deyarmish.